assalomu alaykum aziz do'stlar hurmatli kanaldoshlar foyda qilamiz kanaliga xush kelibsizlar xo'sh hurmatli kanaldoshlar bugungi video darsligimizda sizlarga internetda sarmoyasiz ishlagan rovalyutalarimizni ya'ni fasitpay mikrokashelogidagi mayda summadagi valyutalarimizni yagona bitta kriptvalyutaga almashtirib payr kashalogiga chiqarib olish haqida sizlarga yana yangi ko'rsatmalar berib o'taman do'stlar videoi roligimni diqqat va e'tibor bilan oxirigacha ko'rishlaringizni so'rayman do'stlar hozir men sizlarga tushuntiradigan narsalarni bo'lmasa tushunmay qolishlaringiz mumkin do'stlar sizlarga fausitpaymirkashelogidagi mayda summadagi kriptovalyutalarni qanaqa qilib almashtirishni hozir sizlarga ko'rsatib o'taman va uni keyin payr kashelokka qanaqa qilib chiqarib olishni ham ko'rsatib o'taman do'stlar agarda videorolikim sizlarga ma'qul bo'lsa albatta arzimasgina bir dona layklaringizni bosib qo'llab quvvatlaysizlar degan umiddaman videorolik boshida do'stlar sizlarga yana bir narsani ko'rsatib o'tmoqchiman free bitcoin Cash telefon dasturidan ishlagan pullarimiz avtomatik tarzda kelib tushdi do'stlar mana shu telefon dasturini kanalimizda video rolik qilgandim do'stlar ushbu dasturdan ishlagan pullarimiz bugun kelib tushdi Coinbase bas albatta ushbu telefon dasturi free bitcoin cash telefon dasturi avtomatik tarzda har seshanba kuni 10 ming satoshiga yetgandan keyin summalarni sayt avtomatik tarzda koshelogimizga jo'natib beradi do'stlar mana hisobimizda yig'ilgan summa ya'ni bitcoin kash kriptovalyutasi bizning hisobimizga kelib tushdi do'stlar mana полученно yigirma to'qqiz ming bir yuz ellik to'rt bitkoin kash kriptovalyutasi kelib tushdi do'stlar ushbu telefon dasturimiz yuz foiz to'layapti dastur manzilini ham albatta video ostida qoldiraman xohlovchilar bo'lsa kirib bemalol ushbu dasturdan ishlashlari mumkin do'stlar endi hozir sizlar bilan birgalikda fausit pay mikrokoshelogiga kiramiz do'stlar fausit pay mikro koshelogini qanaqa koshelok ekanligini bilmaydiganlar uchun do'stlar ushbu mikrokoshelok ushbu fasit pay kashelogi mikrovalyutniy koshelog bo'lib bu yerda barcha minimal summadagi kriptovalyutalarni ushbu kashalog qabul qiladi do'stlar ushbu kashalogni qanaqa qilib ochishni bilmaydiganlar uchun kanalimizda videorolik bor ushbu videorolikni ham manzilni ham video ostida qoldiraman bilmaydiganlar bo'lsa videorolikni ko'rib ushbu kashalogni ham ochib olishlari mumkin bo'ladi do'stlar mana hozir bizning hisobimizda 3949 bitcoin satoshisi 3 dojik uch yarim dojik koin ikki yuz yetmish ikki ming bor 28778 bitcoin cash kripto valyutasi 5676 dash kripto valyutalari bor do'stlar endi men mana shu valyutalarni albatta payer koshelokga chiqarib ololmayman chunki payerda Minimalni bitkoinni chiqarish hozirda ellik ming sotoshini tashkil qiladi Dogecoin coin payer koshelokda yo'q do'stlar bitcoin kesh yuz ming sotoshini tashkil qiladi hozir mana shu mayda summalarni sizlar bilan birgalikda yaxlit bitta valyutaga almashtiramiz do'stlar buning uchun albatta mana shu fait b mikro koshelogning обмeнник bo'limiga o'tamiz ya'ni obmen moneta bo'limiga kiramiz va mana shu joydan bizning hisobimizdagi qanaqa kriptovalyutalar bo'lsa o'shalarni almashtiramiz do'stlar mana shu joyda birinchi bo'lib dogicoin kriptovalyutasini almashtiramiz mana shu joydan dogicoinni belgilaymiz maksimum yozuviga bosamiz va hisobimizdagi summa mana shu joyga avtomatik tarzda yoziladi keyin pastga light kriptovalyutasini yozamiz mana do'stlar 3.68 Dogecoin bizda 14.637 e to'rt ga teng bo'lar ekan. yetti liyt coinga obmen bo'limiga bosamiz va ushbu Dogecoinlarimizni koinlarimizni e ga obmen qildik do'stlar mana endi keyingi hisobimizdagi summa Dashcoin. dash ustiga dash bir marta bosamiz va mana shu joydan maksimum summani yozamiz 7347 6663 Litecoin satoshi ga teng bo'lar ekan do'stlar делать обмен yozuviga bosamiz mana do'stlar Dash kriptovalyutamizni ham Litecoin ga almashtirib oldik keyingi kriptovalyuta hisobimizda bitcoin Cash kriptovalyutasi do'stlar bitcoin Cash ni tanlaymiz va mana shu joyga maksimum summani bosamiz 28778 Bitcoin Cash yetti yuz kriptovalyutasi do'stlar 78168 sakkiz ming bir yuz oltmish sakkiz liytcoinga -e teng bo'lar ekan сдelatь обмен bo'limiga -e bosamiz va mana hisobimizdagi bitcoin kash kriptovalyutalarni laykcoinga -e almashtirdik do'stlar endi hisobimizda oxirgi qolgan kriptovalyuta do'stlar bu yerda bitcoin qoldi bitcoinni ham hozir almashtiramiz maksimum summa ustiga bosamiz va 793 yuz to'qson uch kriptovalyutasiga teng bo'lar ekan. buni ham siz Delete обмен bo'limiga bosib almashtiramiz do'stlar va mana do'stlar biz ushbu barcha kriptovalyutalarimizni almashtirib bo'ldik endi esa приборный doska bo'limiga bosamiz Panel позова bo'limiga o'tamiz do'stlar va hisobimizdagi hozir mana bir million bir yuz kriptovalyutasi bizning hisobimizda yig'ildi do'stlar hozir mana shu Litecoin kriptovalyutasini payer kashelogiga chiqarib olamiz do'stlar buning uchun albatta payer kashelogiga kiramiz va mana shu joydan пополнить Litecoin bo'limini tanlaymiz va mana Litecoin manzilimizni копировать qilib olamiz fausit pay mikrokashelogiga qaytamiz сvязаный adres bo'limiga kiramiz va mana shu joydagi adres bo'limiga mana shu payerdagi копировать qilib olgan Litecoin manzilimizni vistavit qilamiz bitcoin mana shu bo'limga bosib ushbu joydan Litecoin kriptovalyutasini tanlaymiz va mana shu silka yozuviga bir marta bosib paer kashelogidagi Litecoin kriptovalyutasi manzilimizni mana shu joyga saqlab qo'yamiz do'stlar ushbu ishni qilib bo'lganimizdan keyin isimat bo'limiga bir marta bosamiz va mana shu izimat bo'limidan o'zimizga kerakli kashelok manzilini tanlaymiz va mana shu joydan hozir bizga litecoin kriptovalyutasini tanlaymiz birinchi bo'lib keyin chiqarib olmoqchi bo'lgan ya'ni payer kashelogidan ko'chirib olgan litecoin manzilini mana shu joyga belgilashimiz kerak bo'ladi belgilaymiz hisobimizdagi summa вse bosamiz do'stlar ushbu joyda komissiya uchun besh ming litoshi olib qolinar ekan разместить вывод yozuviga bir marta bosamiz va pulni chiqarishga qo'yamiz do'stlar mana vi вы zapros запрос sredstva. On он будетан в течение вадцать часов ya'ni hozirgi chiqargan laytcon valyutalarimiz paer koshelogimizga 12 ikki soat ichida tushar kan do'stlar ushbu saytdan men abmen qilganman do'stlar mana bir marta b bitcoin abmen qilib chiqarganman mana shu joyda bir marta paer kashalokka albatta завершенно 88680 Litecoin kriptovalyutasini chiqarganman do'stlar mana hozirgi chiqargan summamiz ham albatta ожидания turibdi nasib bo'lsa mana shu kriptovalyutalarimiz payr kashalogimizga kelib tushadi do'stlar kanalimizda qana qilib payer kashalogda payer birjasida keyin sotishlarini sizlarga tavsiya qilib videorolik qilganman kanalimizda bor ushbu videorolik manzilini ham video ostida qoldiraman do'stlar biz hisobimizdagi ya'ni fausit bay kashelogimizdagi mayda summadagi krpvalyutalarni xuddi mana shu usulda bitta yagona kriptovalyutaga almashtirib paer kashalogimizga chiqarib olib u yerda paer kashalogda paer birjasi orqali ishlagan ligtcoin kriptovalyutalarimizni rubl yoki dollarga almashtirib chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi do'stlar hozir men sizlarga ko'rsatib o'tgan usulni sizlarga tavsiya qilaman do'stlar shuning bilan qisqacha videoroligimizni yakunlayman do'stlar agar sizlarda mana shu videorolik haqida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa albatta kommentariyada o'z fikrlaringiz va savollaringizni qoldirishingiz mumkin do'stlar shuning bilan videoroligimizni yakunlaymiz galdagi videoroliklarda ko'rishguncha joningiz sog' bo'lsin do'stlar boringizga shukur katta rahmat